Rahmat opa, endi baxtim ochilar ekanda. Garantiya. E, opa, nima qilyapsiz? Shunaqa udim bor, orqasiga tepsa, baxti ochilib ketadi, tushundingmi? Yo'q, e, mahallada erta uylangan братишка lar bor. Shularga bir teptirib kelay. Muncha qattiq tepdingiz? Ey, senga bo'lisi bilan qildim. Ha, shunga yarasha baxtim ochilsin-da. E, ochiladi, bor. O, kuyov bola, hormang. Ha, bizni bitta tepib qo'ying, baxtimiz ochilib ketsin. Ha, bizga o'xshab yuring. Aka, dushni niyat qilibsizdan uylanaman deb. Gapxonam kirishib ketibsizda. O, sen qoluvding gapirmagan. Buni hammasini yeyishim shartmi? Shart, shart, shart. Bosing, bosing. Bosim bo'lgan somsasini yesangiz, kuch beradi. Keyin yaxshilab tepasiz, baxtim ochilib ketadi. Faqat chap tarafimga tepmang, o'zi nagruzka bo'lib yotadi. Chir, ha? Ya, alishga alish. E, tirjaymay o't. Ebe, ana nima qildi? Teptirsang baxting ochiladi deganingizga mahallada kim uylansa teptirib yuribman. A, shuni o'rniga ishlab pul topsang, davno uylanarding.